So'nggi yillarda internet tarmog'i orqali giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy savdosi bilan bog'liq holatlar bir necha barobar oshdi. Avvallari ushbu zahri qotilni iste'molchilarga yetkazib berishda tashlandiq, insonlar yashamaydigan manzillar tanlanar edi. Hozir esa birgina Telegram ilovasi orqali bunga yechim topilmoqda. Hech mahabbat bermaydigan joylarga botlarni yozib ketishadi, deydi. Mana unda dom atroflariga, musurkalarning yoniga, podezlarga siz xabar bermaysiz, bu nima ekan? Demeydi de o'tgan aytgandi. Lekin o'sha vaqtda yozuvlarga pozit tushadigan bo'lsa, o'zi murojaat qilish kerak yoki o'chirib tashlash kerak. Afsuski, qonun darajada bu taqiqlangan, hech kim buni bot orqali sotilishi yoki bo'lmasa boshqa yo'l bilan mumkin emas. U javob beradi, agar qo'l yetishadigan bo'lsa. Afsuski, bot orqali qo'l yetish qiyin masala bo'lgani uchun hozirgi paytda juda ko'p tarqaladiganlik so'raymiz-da, qayerdan olsam bo'ladi? Bular ham shu botom kanalidasiydi. Ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda 2022 yil boshidan beri turli xil ijtimoiy tarmoqlar va tezkor xabarlar orqali devorlarga chizib ketilgan reklama elektron manzillari soha mutaxassislari tomonidan o'chirilgan. Og'u tomon yo'l boshlaydigan internet manzillardagi xabarni tekshirish juda mashaqqatli va murakkab ish, chunki ushbu ilovada maxfiy suhbat imkoniyati mavjud. Biroq ichki ishlar xodimlari jinoyatchilarni aniqlashga muvaffaq bo'lmoqda, deydi mas'ullar. Ming afsuski, aksariyat holatlarda bizga ma'lum bir darajadagi asoratlarga uchraganlar keladi. Ya'ni bu nima degani? Misol uchun ushbu moddalarni suiiste'moli tufayli aytaylik, endi ota-onasiga fosh bo'lib qolishgan. Boshida istalgan farzand, har bir farzand imkoni boricha maksimal darajada eng oxirigacha ota-onasidan yashiradi. Chunki har bir shu yo'lga kirishni boshlagan yoshmi, qarimi hammasi borki, bu narsalar jamiyat tomonidan qoralanishini va umuman olganda yomon narsaligini juda ham yaxshi bilishadi. Shu uchun ham boshida uni yashirishadi. Lekin oxir oqibat bu narsalar baribir bir kun majbur kun ayon bo'ladi, fosh bo'ladi. Majbur bo'ladilarki, murojaat qilib endi yordam so'rashga. Agar giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalar bilan bog'liq grafitlarni ko'rib qolsangiz, uni suratga olib, huquqni muhofaza qilish idoralariga topshiring va yozuvni o'chirib tashlash orqali tajovuzkorlarning harakatiga chek qo'ying. Bugun Guzal Shodiyeva, Sardor Yo'ldoshev, Toshkent.